Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Men Naimova Zaynab Sattarovna, Samarqand davlat tibbiyot instituti ijtimoiy salomatlik, umumiy gigiyena va ekologiya kafedrasi katta o'qituvchisi. Bugungi mavzumiz radiatsion gigiyena fanidan bo'lib, mavzu radiatsion avariyalar bilan bog'liq bo'lgan gigiyenik muammolar. Reja: birinchi, radiatsion avariyalarning turlari va sinflari. Ikkinchi, xodimlar va atrof muhit uchun oqibatlarni keltirib chiqarishi mumkin bo'lgan radiatsion avariyalarga ta'rif. Uchinchi, radiatsion avariya oqibatlarini tekshirish, yo'qotish bo'yicha bo'lgan tadbirlar tizimidagi gigiyenik chora-tadbirlar. Hammamizga ma'lumki, hozirgi paytda katta radiatsion obyektlar bo'lib, ular ishlashi uchun xavfsiz sharoitlar yaratilgan. Lekin shunday holatlar bo'ladiki, radiatsion obyektlarda avariyalar bo'lishi yoki ish vaqtida qonun qoidalarga rioya qilmaslik natijasida atrof muhitni ifloslantirishi mumkin bo'ldi. Eng katta xavf tug'diradigan avariyalardan bittasi bu yadroviy reaktorlar, ya'ni atom elektrostansiyalaridagi avariyalar hisoblanadi. Bu atom elektrostansiyasida ishlatiladigan radioaktiv moddalarning atrof muhitga chiqishi atrof muhitni global ifloslanishiga olib keladi. Bunga misol qilib 1986-yilda Chernobil atom elektrostansiyasida sodir bo'lgan avariya yoki Yaponiyaning Fukusima shahrida bo'lgan avariyalarni misol keltirish mumkin. 1986-yilda Chernobilda bo'lgan avariya natijasida nafaqat Chernobil, nafaqat Ukraina, qo'shni mamlakatlarda ham radioaktiv chang, radioaktiv moddalarning aniqlanganligidan dalolat beradi. Ya'ni bu degani radioaktiv avariyalar, ya'ni yadroviy reaktorlarning portlashi yoki atom elektrostansiyalarida bo'lgan avariyalar faqat bitta hudud emas, bir necha kilometrdagi hududlarni ifloslantirishi mumkin. 1990-yilda atom energiyasi bo'yicha xalqaro agentlik, ya'ni MAGATEda yadroviy reaktorlardan yuzaga keladigan hodisalarni shkalasi ishlab chiqildi. Bu qabul qilingan shkala bo'yicha atrof muhit va odamlarning sog'lig'i uchun uning oqibatlari bo'ladigan hodisalarni sinfga ajratishdi. Ya'ni atrof muhitni ifloslantiruvchi radioaktiv avariyalar, ularni 7 ta sinfga bo'lish mumkin. Birinchi, ikkinchi, uchinchi sinfda turli darajadagi hodisalar yoki voqealarga xos bo'lib, bunda atrof muhitga kichik hajmdagi radioaktiv moddalar chiqariladi va aholining nurlanishi belgilangan darajadan oshmaydigan holatlar kuzatiladi. Ya'ni mikrozivertning 1/10 bo'lagi darajasida nurlanishi mumkin bo'lgan holatlar. Bular birinchi, ikkinchi, uchinchi sinflarga bo'linadi. To'rtinchi sinfda, ya'ni bu obyekt chegarasida bo'ladigan avariyada atrof muhitda kichik miqdorda radioaktiv modda chiqariladi va aholining nurlanishi bir necha mikrozivert doirasida bo'ladi. 5-sinfda atrof muhit uchun xavfli avariya bo'lib, atrof muhitda 12-darajadan 13-darajadagi terabekkerel miqdorida radioaktiv yod 131 chiqariladi. 6-sinf avariyada atrof muhitda 3-darajadan to 14-darajadagi terabekkerel miqdorida yod 131 chiqariladi. Bu og'ir avariyalar hisoblanadi. 7-sinf avariyasi bu global avariya bo'lib, atrof muhitga 14-darajadan ortiq terabekkerel yod 131 chiqariladi. Mana bu rasmda ko'rsatilgan uylarga agar e'tibor bersangiz, bu Ukrainaning Chernobil shahrida, Chernobil atom elektrostansiyasida bo'lgan avariya natijasida
atrof muhitni 30 kilometrlik zonada bo'lgan talofatlar ko'rinyapti. Qarasangiz, daraxtlarning hammasini qurib qolganligi, aholi yashaydigan uylarning bo'shaganligi, bu nimadan dalolat beryapti? Radioaktiv avariyaning oqibatlarini ko'rsatyapti. Bu ya'ni 7-sinf global avariyaga kiradi bu. Chunki atrof muhitda yod 131 ning miqdori 14 darajadagi terabekkerel darajada ifloslanish kuzatilgan. Radiatsion obyektlar ular avariyaga qarshi yaxshi tashkil etilgan xavfsizlik tizimiga ega bo'lishi kerak. Shuning uchun avariyalar sodir bo'lganda, ekstremal vaziyatlar yuzaga kelganda zudlik bilan amalga oshiriladigan tadbirlar qo'llanilishi, birinchi navbatda odamlar uchun bo'ladigan xavfni pasaytirishi va bunday holatlar asosan ikkita omilga bog'liq bo'ladi. Chunki odamlarning o'tkir nurlanishi bo'lishi mumkin birinchidan, ikkinchidan atrof muhitning ifloslanishi natijasida radioaktiv moddalarning inkorporatsiyalanishi hisobiga dozaviy yuklamalarning oshib ketishi hisoblanadi. Ya'ni inkorporatsiya nima? Inkorporatsiya radioaktiv moddalarning inson organizmiga tushishi. Odamlarning o'tkir nurlanishi ko'pincha tashqi nurlanish asosida bo'ladi, lekin inkorporatsiya natijasida ichki nurlanish, suv, oziq-ovqat mahsulotlari bilan va zararlangan, ya'ni shikastlangan teri orqali organizmga radioaktiv moddalar inkorporatsiyalanadi, ya'ni tushishi natijasida dozalarning oshib ketishi kuzatiladi. Atom reaktorlarida sodir bo'ladigan avariyadagi radiatsion xavfni baholashda asosiy mezonlar bo'lib, bular quyidagilar. Birinchi navbatda radioaktiv moddalarning avariyaga doir chiqarilish qiymati, meteorologik omillarning hisobga olinishi kerak, ya'ni hududning ifloslanishi. Ya'ni meteorologik omil yuqorida aytganimdek, hatto Chernobil atom elektrostansiyasi avariya bo'lgandan keyin Chernobil, ya'ni Ukrainaga yaqin bo'lgan hududlar, G'arbiy Yevropaga va Polsha, Chexoslovakiya, hattoki Turkiyada ham havosida radioaktiv modda aniqlangan. Chunki buni meteorologik omillar ham hisobga olinadi. Shamol radioaktiv changni qo'shni mamlakatlarga olib kelishi mumkin. Ikkinchidan, avariya chiqindisini hisobga olish kerak. Ya'ni maydon, reaktor zali, reaktor hududining tashqi nurlanish qiymati ham hisobga olinadi. Ifloslikni radionukleid tarkibi, havo, suv, oziq-ovqatlarning ifloslanish darajasi ham hisobga olinadi. Birinchi bosqichda tibbiy yordam ko'rsatish bo'yicha zudlik bilan o'tkaziladigan tadbirlar tashkil etiladi. Aholi orasida profilaktik tadbirlarni olib borish, kerakli sohadagi mutaxassislarni jalb qilish, radiatsion avariya zonasida ko'rsatilgan tadbirlar hajmi juda katta, kuch va vositalarni sarflanishini talab qiladi. Birinchi bosqichda, misol uchun, Chernobil atom elektrostansiya avariya oqibatlarini bartaraf qilishda aholida tibbiy xizmat ko'rsatish uchun profilaktik yordamni qo'shishgan. Ya'ni 7000 ga yaqin vrachlar yordamga borgan, 13000 o'rta tibbiy xodimlari, 2000 ga yaqin injener texnik xodimlar jalb qilingan. Bundan tashqari son sanoqsiz ishchilar butun sobiq davlat, sobiq SSRdan, ya'ni SNG davlatlaridan xizmatchilar, soldatlar yordamga borib ishlashgan. Avariyadan keyinroq birinchi 10 kun davomida eng yuqori xavf tashqi nurlanish hajmida qisqa umr ko'ruvchi izotoplar yod 131 hisobiga kelib chiqadi. Ya'ni sizga ma'lumki, o'tgan ma'ruzalar aytuvdik, radioaktiv moddalarning yarim yemirilish davri mavjud. Va yarim yemirilish degani 1 gram radioaktiv elementdan 50% qoladigan davriga yarim yemirilish davri deyiladi.
va avariyadan keyingi muddatlarda 10 kunda asosiy uzoq umr ko'ruvchi izotoplar, ya'ni Cezi, uning yarim parchalanish davri 2,5 yil, undan keyin stronsiy, yarim yemirilish davri 28 kun, undan keyin rubidi 360 kun, selen 284 kun bo'lib, ular asta sekinlik bilan bulutlar bilan cho'kish natijasida atrof muhitdagi obyektlarda oziq ovqatlar, suv, tuproq va havoda ifloslanishi kuzatiladi. Radiatsion avariya haqidagi aniqlangan hamma holatlarda korxona ma'muriyati zudlik bilan mahalliy hokimiyat va ichki ishlar organlari, sanitariya epidemiologiya nazoratining davlat departamenti, favqulodda hodisa vazirligiga xabar berishi shart. Muassasaning o'zida avariyaning rivojlanib ketmasligi uchun odamlarning nurlanishi mumkin bo'lgan minimum darajaga tushirish, atrof muhitning ifloslanmagani uchun zaruriy tadbirlarni qo'llanishi kerak. Keyinchalik esa xodimlarning aholining dozaviy yuklamasini pasaytirish bo'yicha tadbirlarni o'tkazish shart. Katta hududlarda, ya'ni radioaktiv ifloslanishga sababchi bo'ladigan avariyalarda nazorat ma'lumotlariga va radiatsion vaziyatni bashorat qilishga asoslanib radiatsion avariyalar zonasi o'rnatiladi. Radiatsion avariya zonasi hududi avariyadan keyingi 1 yil ichida tashqi va ichki nurlanish yig'indisini effektiv dozasi, ya'ni 5 mikrozivертdan oshishi mumkinligiga qarab aniqlanadi. Radiatsion avariyalar zonasida radiatsion vaziyat monitoringi o'rnatiladi, aholining nurlanishini pasaytirish bo'yicha chora-tadbirlar amalga oshiriladi. Avariyadan keyingi yaqin muddatlarda shoshilinch tadbirlarning tabiati, hajmi haqidagi masalalar hal qilinishi kerak va buning uchun mezonlar ishlab chiqariladi. Ya'ni birinchi 10 kun ichida badanning, ya'ni organizmning nurlanishi 5 mikrozivертdan oshmasa, shoshilinch tadbirlar qabul qilinishga hojat bo'lmaydi, chunki ruxsat etilgan doza 5 mikrozivert. Agar nurlanish dozasi 5 mikrozivертdan 500 mikrozivert bo'lganda himoyalanish tadbirlarini bajarilishi shart bo'ladi va muayyan vaziyatda mahalliy sharoitni hisobga olgan holda olib boriladi. Nurlanish dozasi 500 mikrozivертdan yuqori bo'lgan holatlarda zudlik bilan yashirin joylarni tashkil qilish kerak. Nafas a'zolarini, badan, butun terini himoya qilish, yodli profilaktika kabi chora-tadbirlar olib boriladi. Birinchi 10 kun davomida umumiy nurlanish dozasi 500 mikrozivертdan oshgan taqdirda katta yoshdagi odamlar zudlik bilan evakuatsiya qilinadi. Homilador ayollar, bolalarni esa 50 mikrozivертdan oshganda amalga oshiriladi. Demak, birinchi navbatda bolalar, homilador ayollar evakuatsiya qilinadi. Keyingi navbatda esa katta yoshdagi aholi evakuatsiya qilinadi. Ya'ni bunda yuqorida aytganimizdek teri kuyishi, mana slaydda ko'rsatilgandek terining radiatsion kuyishi, undan tashqari o'tkir nurlanish bo'lishi mumkin. Radiatsion vaziyatni hisobga olib, radiatsion avariya zonasida o'tkazilgan ishlar 3 bosqichda olib boriladi. Birinchi bosqichda avariya vaqtidan 24 soatgacha asosiy vazifa radiatsion vaziyatni va aholini himoyalash bo'yicha birinchi navbatdagi ishlar bajariladi va ulardan kutiladigan natijalar hisobga olinadi. Albatta, masshtab baholanadi. Masshtab, ya'ni obyekt, radioaktiv avariya obyektidan aholi yashaydigan bo'lgan joygacha bo'lgan masshtab hisoblanadi. Yuqorida aytib o'tganimizdek, 1986-yilda Chernobylda bo'lgan avariyada masshtab 30 kilometrlik zonani radiusda tashkil etgan. Ya'ni atom elektrostansiyasidan 30 kilometrgacha bo'lgan radiusdagi zonada shikastlanishlar
avariya holatlarining ta'siri kuzatilgan. Ikkinchi bosqichda, ya'ni 7 kundan 10 kunda radiatsion vaziyat aniqlanadi. Qalqonsimon bezda radioaktiv yod miqdorini o'lchanadi tanlab, suv, oziq-ovqat mahsulotlarida dozimetriya nazorati o'tkaziladi va jabrlanganlarga tibbiy yordam ko'rsatiladi. 2 oygacha radiatsion vaziyatga yanada aniqlik kiritish va radiatsion vaziyatni yanada nazorat qilish, tartibga solish olib boriladi. Buning uchun dozimetrik, radiometrik tekshirishlar ommaviy ravishda olib boriladi, cheklovchi tadbirlar tashkil qilinadi va nazorat o'tkaziladi. Mana bu slaydda ko'rsatilgan o'tgan ma'ruzada ham aytdik, yana takrorlayman, radioaktiv xavfsizlik belgisi. Qayerda shunday ventilyator shaklida yoki gulcha shaklida 3 ta bargdan iborat qora rangda fon sariq belgi qo'yilgan bo'lsa, bilingki, bu yerda radiatsion xavf mavjud. Avariyadan keyingi birinchi bosqichda kechirib bo'lmaydigan tadbirlar tugatilgandan so'ng birinchi davrda radiatsion vaziyatni nazorat qilish, oziq-ovqat mahsulotlari, suv bilan radioaktiv moddalarni organizmga tushishini cheklash, insonlarni, ya'ni aholini zararlangan zonadan ko'chirish ishlari olib boriladi. Dezaktivatsion ishlar albatta olib boriladi. Dezaktivatsiya degani radioaktiv moddalardan tozalash, ya'ni suvni, oziq-ovqat mahsulotlarini, ish joylarini radioaktiv moddalardan tozalash usullari bu dezaktivatsion ishlarga kiradi. Tibbiy tekshirishlar olib borish, aholini sog'lomlashtirish, albatta madaniy oqartuv ishlari olib borilishi kerak. Chunki radioaktiv avariyalar shunchalik xavfliki yoki radioaktiv moddalar shunchalik xavfliki, ular organizmga ta'sir etganda inson organizmida uni sezadigan retseptorlar yo'q. Ya'ni hidi yo'q, rangi yo'q, harorati yo'q, changi yo'q, ko'rinmaydi ko'zga. Shuning uchun insonlar hech qanday ifloslanish yo'q deb aholi o'zini himoya qilmasligi mumkin. Shuning uchun albatta sanitar oqartuv ishlari olib borilishi shart. Avariyadan keyingi birinchi bosqichda kechiktirib bo'lmaydigan tadbirlar tugatilgandan so'ng birinchi davrda shu kungacha bo'lgan to'liq yo'qotilganlik bunga yorqin misol bo'ladi. Ya'ni Chernobil atom elektrostansiyasida yo'qotishlar bo'lganligi yorqin misoldir. Aholi orasida madaniy oqartuv ishlari olib borishda albatta radiatsion xavfsizlik to'g'risida va doimo uyda tashqariga chiqmaslik, tashqariga chiqqanda trava, ya'ni o'tlar ustida yurmaslik, o'rmonga chiqmaslik haqida aytib o'tilishi shart. Chunki o'tlar o'ziga ko'proq miqdorda radioaktiv moddalarni, tuproq o'ziga ko'p radioaktiv moddalarni o'ziga olishi mumkin bo'ladi. Mana bu yerda меры защиты населения от радиационной безопасности, ya'ni radiatsion xavfsizlikni talqin qilish uchun olib borish uchun nima qilish kerak? Birinchi navbatda ochiq joylarda yurmaslik, ubежищalar, ya'ni bomba ubежищalarda, ukritsiyalarda saqlanish. Ikkinchi navbatda oziq-ovqat mahsulotlarini tekshirishdan keyin ishlatish, himoya vositalaridan foydalanish, ya'ni yuqori nafas yo'llarini, terini himoya qilish, undan keyin yod bilan profilaktika olib borish, shaxsiy gigiyena qoidalariga rioya qilish, yoinki qishloq xo'jalik hayvonlarini ham zararlanmagan o'zorlarda boqish, albatta sanitariya ishlov berish, dozimetrik kontrol o'tkazish, aholini evakuatsiya qilish, bu asosiy olib boriladigan ishlar. Men misol keltirishim mumkin, Leningradda agar 86-yilda avariya bo'lgan bo'lsa, 1986-yilda o'sha hududdan to 90-yilgacha Leningrad, hozirgi Piter shahrida, undan keyin qo'shni o'sha Polsha, undan keyin Chexoslovakiyada har bir magazinlarda, ya'ni savdo shoxobchalari, oziq-ovqat sotadigan shoxobchalarda
asboblar qo'yilgan, ya'ni dezimetriya asboblari, chunki aholi olayotgan oziq ovqatini tekshirib keyin oladigan darajada sanitariya oqartiruv ishlari olib borilgan edi. Radiatsion avariya oqibatlarini yo'qotishda davlat sanitariya epidemiologiya nazoratining asosiy faoliyati nurlantirish reglamenti hisoblanadi. Bu reglamentlar avariyali hodisalarda O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan o'rnatilgan va o'z tarkibiga quyidagilar oladi. Birinchi navbatda tashqi va ichki nurlanish dozasini ta'sirini aniqlash, baholash, tashqi va ichki nurlanishning vaqtinchalik dozaviy chegaralarini baholash, undan tashqari atrof muhit obyektlarida radioaktiv moddalarning vaqtinchalik ruxsat etilgan miqdor darajasini aniqlash. Ya'ni tashqi nurlanish nima hisobidan bo'ladi? Tashqi nurlanish rentgen nurlari, gamma nurlari hisobidan bo'lsa, neytronlar hisobida, ichki nurlanish alfa, beta zarrachalar hisobidan, ya'ni oziq-ovqat, suv, havo bilan organizmga tushish natijasida bo'lishi mumkin. Ishlarni bajarish vaqtida albatta sanitariya qoidalariga rioya qilish, tibbiy ko'riklar o'tkazish va tashqi muhit obyektlarini o'tkazilishi kerak nazoratdan. Radiatsion avariyaga qarshi oqibatlarni tekshirish va yo'qotish ishlari bo'yicha Davlat sanitariya nazorati departamenti nazorati ostida muassasa ma'muriyati tomonidan radiatsion avariyalarning oqibatlarini tekshirish, bartaraf qilish xizmati bo'yicha instruktiv uslubiy ko'rsatmalar muvofiq olib boriladi. Va avariya va uning oqibatlarini bartaraf qilish uchun korxona yo muassasa rahbariyati shaxsiy javobgar hisoblanadi va uning kelib chiqishiga sababchi bo'lgan shaxslar ma'muriy va jinoiy javobgarlikka tortiladi. Mana bu yerda sarkofag asosiy reaktorlar bo'lib, sarkofag ustini shu asosiy avariya bo'lgan joyini usti yopiladi va usti betonlashtirib, uni hattoki qo'rg'oshin bilan sarkofag ichiga olinadi. Chunki atrof muhitga o'tib ko'proq radiatsion xavf tug'dirmasligi uchun. Mana bu slaydda yana har bir darsda, har bir mavzuda aytib o'tdik, radiatsion xavfsizlik belgisi ko'rilgan. Radiatsion xavfsizlik belgisi bu yerda ikki xil shaklda bo'lib, birinchisi mana sariq fon. Bu sariq fon bo'lishi mumkin doira shaklida, to'rtburchak, uchburchak shaklida bo'lib, qaysi korxonada radioaktiv modda ishlatilsa, o'sha korxonada shunday belgi qo'yiladi. Ikkinchi mana uchburchak, qizil shakl rangda bo'lgan slaydda, rasmda uchburchak shaklida radiatsion xavf belgisi, radiatsion xavfda bu yerda cherep, ya'ni bosh suyagi, bu degani o'limga olib keluvchi. Shuning uchun mana inson odam rasmi qoch qayerdaki, mana shunday belgi bo'lsa, bu yerdan qochish kerakligi haqida belgilangan. Shunday qilib, sizlar bilan radioaktiv, ya'ni avariyalar, ya'ni radiatsion avariyalar haqida, ularni oldini olish yoki radiatsion avariya oqibatlarini oldini olish bo'yicha chora-tadbirlar haqida gapirib o'tdik. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar.